Tayyormisan nafasingni ushlab turishga? Bu Krishtianuning tarixni o'zgartirgan 5 ta shedevri. 5-o'rin. 40 metrdan urilgan aql bovar qilmas zarba. Haqiqiy raketa to'rni yorib o'tadi. To'p shunchalik tez uchadiki, darvozabon hatto qimirlab ulgurmaydi. Bu fantastika. 4-o'rin. Jahon chempionatidagi drama. Oxirgi daqiqalar. Xato qilishga haq yo'q. Devor ustidan ideal zarba. Haqiqiy xirurgik aniqlik bilan burchakka yo'naltirilgan to'p. Stadion hayrat va quvonchga to'ladi. 3-o'rin. Bu inson emas, bu go'yo kosmonavt. Yerdan 2,5 metr balandlikka sakraydi. Gravitatsiya Krishtianuni unutgandek. Havoda muallaq holat va hal qiluvchi bosh bilan zarba. Buni tushunish qiyin.